Yurtimizda sportni rivojlantirish va bu orqali aholining salomatligini mustahkamlash bo'yicha bir qancha samarali chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Sportning har bir turiga alohida e'tibor qaratilib, mahalliy, tumanlararo, viloyatlararo hamda respublika bosqichlarida musobaqalar ham tashkil etilib kelinmoqda. Ommabop sport turi hisoblangan voleybol bo'yicha ham ayni kunlarda O'zbekiston chempionati o'yinlari bo'lib o'tyapti. Mazkur musobaqada Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmatining road patrol jamoasi ham ishtirok etmoqda. Jamoa ushbu sport turi bo'yicha o'ziga yarasha tajriba hamda malakaga ega bo'lgan a'zolardan tashkil etildi. Har bir jamoada bo'lgani kabi taniqlilik belgilari tushirilgan bir xil namunadagi kiyim-boshlar ham tayyorlandi. Ular uchun qulay sharoitlarga ega bo'lgan joy hamda tayyorgarlik mashg'ulotlari va navbatdagi o'yinlarga borib kelishlarida xizmat ko'rsatuvchi alohida maxsus avtobus ham ajratildi. Musobaqaning boshidanoq guruh bosqichida ular o'z mahoratlarini namoyish etib, jamoa kuchlilardan tashkil topganligini atrofdagilarga isbot qilishdi. Ayni vaqtlarda Jar sport kompleksida Navoiy hamda yo'l harakati xavfsizlik xizmatining road patrol jamoalari o'rtasida musobaqa boshlanish arafasida ikkala jamoa a'zolariga ham omad tilab qolamiz. Navoiy viloyati jamoasiga qarshi bo'lib o'tgan o'yinda ajoyib natija qayd etildi. 3 partiya davomida yaxshi natijalar ko'rsatib, 3-0 umumiy hisobida Road Patrol jamoasi g'alabani qo'lga kiritdi. Shiddatli va qizg'in bo'lib o'tgan o'yin davomida yo'l patrul xizmat xodimlari jamoa a'zolarini qo'llab, quvvatlab turishdi. Bugungi o'yin yigitlarga rahmat, hammasi ajoyib o'ynadi. Birinchi o'rinda shu bizni qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarimizga rahmat. Kattakon. Hammaga rahmat. Kelinglar voleybol tomosha qilgani. Road Patrol jamoasiga navbatdagi o'yinlarda ham ishonchli g'alaba sari yurishda davom etishlarini tilab qolamiz.